Elektromobil mashinasi комфортный mashina, lekin shifokor sifatida inson organizmiga judayam zararli mashina deb bilaman. Elektromobil mashinasini ko'rib og'zingiz ochiladida, прям shunaqa komfort, shunaqa yumshoq yo'lni ko'rsatadi, moshinaga tegib ketyapsizmi, yo'qmi, darrov ovoz chiqazadi, yoqilg'i judayam kam mablag' ketadi. Lekin водитель o'tirgan joyini tasavvur qiling, tagini bir elektrostansiyada qancha batareyalar bor, электромагнитное поле da o'tiribdi. Agar erkak kishi bo'lsa, 3-4 yildan keyin erkaklik bezini raki, ayol kishi bo'ladigan bo'lsa, bachadon va tuxumdon raki kelib chiqishini hech kim o'ylab ko'rmaydi. Это komfort, lekin sog'lig'iga judayam zararli narsa deb bilaman shifokor sifatida. Магнитная буря bo'ladigan bo'lsa, SMS keladi: telefonlaringlarni sal nariyoqqa qo'yinglar, магнитная буря bo'ladi, ya'ni ob havoda degan. Tasavvur qiling, moshinada электромагнитный поле ni kuchini. U qanaqa kuch, bu qanaqa kuch? Hech kim buni o'ylab ko'rmaydi. Bu judayam zararli. Nigor opa, elektromobil o'zizam olgansiz-ku. Man bilmagan edim. O'g'lim bizga syurpriz qilib, bir yil avval adasi bilan manga elektromobil mashinasini sovg'a qildi. Noilojlikdan haydab yuribmiz.